Ya kanı küçük anak daran keç koptu. E oz çıkma gel, onu kimdir çıkarıp koy gel. Ana bu loko, dizir o aylantın. Doktor, doktor, başım aylanıp gitti. Ben kızların sizlerge kamp top geldi. Haa, rahmet. Rahmet, rahmet. Vay, keçi boş bir şey zaten. Bunun başkaçası, böyle misin ya? Ben gelmeyeyim. Hop, hop, hop. Kaçak saklanak. Sen kop gitti mi? Bana senge. Gerdeki, hop söyle ben sana kop geliyorum. Haa, rahmet. Kop bu, kop. Nigara kop gitti. Nigara mı? Ne uçlu? Rahmet. İyi. Bu yerde başka uçraşmayınız. Ne geldi? Dinçliği mi? Ya korkas mı barantasıdan? Boyagi adam koşunan buladı. Ne maktı? Yettiyat begene adam bosa... ...ne masadan korkasını? Korkaman. Onu aldı da nimadigan adam bulaman. Bu gapni erimning qulog'iga yetkizsa... Tamam bo'ldik diye verin. Har holda ehtiyot bo'lish kerak. Tushunarli. Unda nima qilamiz? Boshqa uy toping. Xo'p. Asal. Men ketishim kerak. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Men ketgach 15 daqiqadan keyin chiqarsiz. Xo'pmi? Ha, hech narsa sizdan chiqmasin. Thank you.
Yardım biriler! Yardım! Yardım biriler! Kibar! Hazır! Hazır! Ben bir yerde mi? Açılman, o siz kimsiz? Hal hocaman, üçüncü kavatta yaşayman. Bir yerde yol var mı? Yok, bir yerde yol yok. Değil mi? Yok da ki. Yok, beteyim yok. Bir yerde hemesi, hemen yanı basıp olgen. Ben hazır yan izgi ötemem. Yok, iltimas ötmeyin. Ozu basıp olaydı yaptı. Bir yerde yol yok. İltimas. Ayağım taşta gidi kogen. Qo'limam singan ko'rinadi. Hozir yoningizga o'tib chiqishingizga yordam beraman. Yo, iltimos, o'tmang. Iltimos, bu yer juda xavfli. Iltimos, o'tmang. Iltimos, o'zim qo'shimga o'tmang. Iltimos. Bo'ldi. Tegmayman. Sabr qiling. Sabr qiling, biz albatta qutqarishadi. Faqat iltimos, hech narsaga tegmang. O'zi sekin cho'kishni boshladi. Iltimos, sabr qiling. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Ochilbek. Ochilbek. Labbay xolg'o'ja aka. Nazarimda 2-3 kundan beri shu yerda yotibmiz. Oyoqlarimni sezmayapman, Ochilbek. Badanim soviy boshladi. Holim borida gaplarimni eshiting. Yoriladiganing bo'lmasa, yomon ichingda ketadi. Hozir qutqarishadi bizani, Xolxo'ja aka. Mana yaxshi ham siz borsiz. Gunohimni sizga aytaman. Bankda xizmat qilardim. Bankimizni yangi raisi Haydarov bilan chiqisha olmay qolganim uchun meni ishdan bo'shatdi. Boshqa ish qidirdim, lekin yaxshiroq ish topa olmadim. Shuning uchun ham bola chaqa, ro'zg'or hammasi xotinimni yelkasida qolib ketdi. Buning ustiga xotinim bilan munosabatimiz yaxshi emasdi. Oraga sovuqchilik tushib janjal bo'ldi. Qizim bilan xotinimni tashlab ijaraga uy olib chiqib ketdim. Bir kuni bankda birga ishlagan Obid aka uyimga kirib keldi.
qutqarib ketyapman. Assalomu alaykum, Xolxo'jaka. Obtaka. Ichkariga taklif qilarsiz? Kiring. Yolg'iz o'zingiz yashayapsizmi? Ha. Ya, antiqa-yu, ha? Agar meni mazax qilgani kelgan bo'lsangiz, ketishingiz mumkin. Gaplashib olishimiz kerak. Bilasizmi, Xolxo'ja aka? Agar xohlasangiz, hayotingizni bir kunda o'zgartirib yuborishim mumkin. Faqat o'jarlik qilmasangiz bo'lgani. Tushunmadim. Tushuntiraman. Faqat gap ikkimizni o'rtamizda qolishi shart. Meni bilasiz-ku. Mana bu ro'parangizdagi uyda bankning bosh menejeri yashashdan xabaringiz bor-a? Agar mana shu uyga Haydarov kirib ketgudek bo'lsa, uni tanib qola olasizmi? Bank raisimi? Ha. Albatta. Unda gap bunday. Bugun tunda soat 12 da Haydarov xuddi mana shu uyga kirib ketadi. Siz uni yaxshilab tanib qolasiz. Kelmasa-chi? Buni ahamiyati yo'q. Ishga qaytishni xohlaysizmi o'zi? Ha, lekin gaplaringizga tushunmayapman. Mana bu sizga. Nima bu? 5 xonali uy-joy orderi. Sizni nomingizda. Istasangiz, ertaga yo ko'chib o'tishingiz mumkin. Shaharning qoq markazida joylashgan. Yolg'on guvohlik deng. Nega unday deysiz? Men sizdan arzimagan narsani so'rayapman, xolos. Ko'rasiz, taniysiz, eslab qolasiz. Tergovchiga ham, sudga ham shuni qaytaraverasiz. Siz xolis guvohsiz. Sizni chiroyli dalaxovli ham kutib turibdi. Dalaxovlik meni pulim yo'q. Bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Faqat tilingizga mahkam bo'lsangiz bo'lgani. Yo'q desamchi. Xolxo'ja aka, bu ish sizsiz ham bo'ladi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Kechirasiz, mumkinmi? Yusupov,
Aytin ki, erizi düşmanlara bar mıdır? Savalımı qaytaraman. Erizi düşmanlara bar mıdır? Men Haydar haqida yaxshi fikrlarni bildirishim mumkin. U kishi bizga rahbar bo'lganlarga 7 oy bo'lgan bo'lsa, ish yaxshi olib boryaptilar, bank operatsiyalari yaxshi ketyapti. Bo'ldi. Xodimlar bilan yaxshi munosabatda bo'l. Aytingchi, Haydar bilan marhum Yusupov o'rtasida biror-bir mojaro yoki janjal bo'lib o'tmaganmidi? Bunaqa janjal mojarolardan meni xabarim yo'q. Shu yili 4-fevralda Haydar bilan marhum o'rtasida janjal bo'lgani, ular mushlashib ketishga oz qolgani bizga ma'lum. Siz esa bu voqeaning guvohi bo'lgansiz. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz, 3 yilga qamalishingiz mumkin. Xo'sh, ular o'rtasida janjal bo'lganmi? Ha. Bo'lgan. Guvoh Abrorov. Ayblanuvchi Haydarovmi? Qotillik yuz bergan tunda marhumning xonadoniga kirib ketganini o'z ko'zingiz bilan ko'rganingizni tasdiqlaysizmi? Ha. Haydarov 12:00 da qotillik sodir bo'lgan xonadonga kirib ketganini ko'rdim, derazadan qarab turdim. Yolg'on! Tuhmat qilyapsan, tuhmat. Ishdan bo'lganim bo'lganmas emas. O'zingiz haq gapiryapti. Bu nima degan gap? Qilg'iligini qilishga qilib qo'yib. Saralashmay, kelyapsan dedim, o'tiring. Abrorov, sizni ogohlantirib qo'ymoqchiman. Ko'rsatmalaringiz sud uchun katta ahamiyatga ega. Agar ishonchingiz komil bo'lmasa, aralashmaganingiz ma'qul. Xo'sh, aynan Haydarovni ko'rganingizga ishonchingiz komilmi? Ha, ishonchim komil. Voy maraz. Rahmat. Hozircha bo'shsiz, o'tiring. Sud hukm chiqarish uchun tanaffus e'lon qiladi. Turing, sud kelyapti. Hukm. Shahar sudi Haydarov ustidan qo'zg'atilgan jinoiy ishni ko'rib chiqib hukm chiqardi. O'zbekiston Respublikasi nomidan Mahmud Rustamovich Haydarovni O'zbekiston Respublikasi Jinoiy kodeksining 97-moddasi 1-bandiga asosan aybdor deb hisoblaydi va uni 15 yil muddatga ozodlikdan mahrum etadi. Jazo muddatini og'ir nazoratdagi koloniyada o'taydi. Sud hukmidan norozi bo'lsangiz, 10 kun davomida yuqori sud idoralariga apellyatsiyaga berishga haqlisiz. Sud raisi Rizayev G'ulom Mirzayevich, xalq maslahatchilari Hamida Nosirova, Nigora Sultonova. Majlis tugadi. Oye, oye, sizga nima bo'ldi, oye? Suv bormi? Oye, keringlar. Suv beringlar. Chaqirish kerak, doktor chaqiringlar. Havo beringlar, havo yetibdi. To'xta! To'xta nomard! Seni bo'tam qamaldi. O'ldiraman seni. Mana, qovori meni. Qovori! Qo'ringa tushib o'ldiraman seni. Qani ko'rsamiz seni. Akrom.
Eşiğini açın, yürümeye açılma. Canım. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. İyi, hal hoca. İşke kayıttınız mı? Ha. İyi, yakşı buptu. Hudayımın oğuzu köngülü pak adamın işini onlarken. Otin. Ha. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kayak kit yapsız. Umumi bölümge, oz cayımge. Sizi cayız, bir yerde yemez. Bu ne madigeniz? Men bilan birga yuring. Yuring. Xolxo'ja aka. Endi sizning xonangiz 2-chi qavatda. Boshliqlar o'tiradigan joyda. Kecha majlisga kelmadingiz. Rahbariyat Haydarovning ishini ko'rib chiqib, sizni nohaq ishdan bo'shatganini aniqladi. Undan tashqari bank uchun qilgan xizmatlaringizni inobatga olib, bo'sh qolgan bosh menejer lavozimiga sizni tayinlashdi. Yuring. Yuring. Ha. Marhamat. Bugundan boshlab bu xona sizniki. Yaxshi ishlang. Rahmat. Eshitaman. Eshitaman. Alo. Xolxo'ja aka? Obta aka? Ha, bu menman. Yangi lavozimlar muborak bo'lsin. Bu qanaqasi bo'ldi? Axir bu lavozim sizga... Xijolat bo'lmang. Hammasi yaxshi. Bu yoqqa bo'jarlik qilmasangiz bo'lgani. Kelishdikmi? Omon bo'ling. Ha, xayr. Qilgan gunohlarim uchun Xudoim jazosi bu. Xolxo'ja aka? Xolxo'ja aka! Xolxo'ja aka! Xolxo'ja aka! Bemor, o'zingiz kelib qoldingizmi? Menga nima bo'ldi? Endi ovqatlanamiz. Qafira. Labbay. Shaharda nima gap? Shaharda tinchlik, ko'p ham talofat yetmagan. Faqat avariya holatidagi uylargina zarar ko'ribdi.
O'zim kelib-kelib shuna qo'yda yashar ekansiz. Meni ko'rgan hech kim kelmadimi? Yo'q, hech kim kelgani yo'q. Aytgancha, siz so'rab bir yigit keluvdi. Sizni ko'rib qaytib ketdi. Ko'rinishi qanaqa edi? Bo'ylari baland kelishgan. Lekin sovuqni yigit. Oling. Mumkinmi? Chike, har holda shafyorman. O'rganib qolganman tez qaydar. Qani ketdikmi? Sekinroq. Ana keldik. Men o'zim aylantirib kelaman. Maylimi? Uzoq o'tib ketmang. Xo'p, oppoq qiz, bu sizga. Rahmat. Arzimaydi. Hojaga, behush yotganingizda anu qutqaruvchilar sizni bir tortishgan edi, faqat bitunchisi bo'ladimi? Sizga hech narsa qilmadim. Menga hech narsa qilgani yo'q, xudo asradi. Endi Xolxo'jaga o'laman deb menga hamma sirlaringizni ochib qo'ydingiz-ku, ha, aka? Buni hammasini unuting. Buni unutib bo'ladimi? Yolg'on guvohlik, uy joy, lavozim, dala hovli. Hammasini unuting. Xo'p. Ana bu yerga o'tiraylik. Ochilbek. Mashina siznikimi? Ha, meniki. Davlatniki-ku nomeri. Hozir amakim olib yuraman. Keyinchalik o'zimniki qolaman baribir. O'zingizniki g'izillab yuribdimi? Turgandir garajda. Serina pirena qo'yib beraymi? Ha, yo'q. Meni qarang. Yaxshilab bir o'tirmaymizmi, otamlashib. Telefoningiz bormidi? Uylar buzilib ketdi-yu, telefon qayoqda endi? Ishxonanikichi. Baribir 2 oy ishga bormayman. Ularni bezovta qilmay qo'ya qoling. Qanaqa topaman unda sizni? Ko'rishamiz. Endi dam olmoqchi edim. Rahmat kelganingiz uchun. Unday bo'lsa, olib chiqib qo'y. Yo'q, ovora bo'lmang. Hamshiralar bor, olib chiqib qo'yishar meni. Rahmat. Ha, yodimdan ko'tarilayapti. Mana, bu xat o'sha eski kiyimlaringizdan chiqdi. Ha. Rahmat. Bu xat men uchun juda qadrli. Rahmat. Lekin xatingiz o'qiganim yo'q. Mayli, menga ruxsat. Mayli. Omon bo'ling. Yaxshi boring. Dadajon. Oradan 2 yil o'tdi. Shu vaqt orasida siz bilan bor yo'g'i 2 marta uchrashibmiz. Qahriz shunchalik qattiq deb o'ylamagandim. O'z bolasi bilan uchrashish xohlamadi esa. Alam bilan yashayotgan bo'lsam-da, siz haqingizda yomon fikrlarni o'zimdan quvaman. Baribir sizni qadrlayveraman. Sababi
Xafa bo'lgan kunim, sizga bo'lgan hurmatim tugaydi. Men esa buni xohlamayman. Siz va onam meni bor yo'g'imsizlar. Baxtli kunlar qaytishini orzu qilib kutayotgan qizingiz Anora. Alo. Dilbar. Dadasi? Ha, bu menman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qizim bilan gaplashmoqchi edim. Agar ruxsat bersang. Hozir. Kutib turing. Xo'p, kutib turaman. Yo'q. Nima? Qizingiz borligi endi sizga tushib qoldim. Shuncha paytdan beri qayerlarda yuruvdingiz? Bitta telefon orqali hammasini hal qilsa bo'ladi deb o'ylaysizmi? Boshqa telefon qilmang. Oy, bu nima qilganingiz? Sen aralashma. Otang tirik. Shuni o'zi senga yetadi. Akula qaytib kelmoqchidirlar. Buni hech ham iloji yo'q. Kecha boshqacha gapirdingiz-ku, bugun boshqacha. Men otangni hech ham kechira olmayman. Oyjon, ular boshqa qo'ng'iroq qilmasliklari mumkin. Aql o'rgatma. Bor ichkariga kirib ishingni qil. Albatta qo'ng'iroq qiladi. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте, как дела? Нормально. До землетрясения здесь стоял мой дом. Да, помню. Вот, где ты еще строил? Вы знаете, меня завалило там. Да? Да. Все рухнуло, я оказался в подвале. Мою ногу придавило. Неделю там лежал, потом меня спасли. Послушайте, может, вы меня спасли, а? Кто знает. Может, я спас. Да? Таких, как вы, ноги спасли. Знаете, yangi muborak bo'lsin. Baraka toping.
Assalomu alaykum. Va alaykum. Men pasporti yo'qolganlardanman. Ro'yxatni qarab ko'ring. Familiya Jabrarov. Ha, bor ekan. Imzo cheking. Yangi yil muborak. Rahmat. Farovon hayot kechiring. Rahmat. Sog' bo'ling. Guvoh Abrorov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilyapsiz? O'zingizchi. Mana, ikkinchi qavat meni uyim. Amaki, kalitni bering. Bunisi meniki. Ikkala uyim qulab tushdi. Vaqtincha shu yerda yashashimizga to'g'ri keladi. Tanishing, bu meni rafiqam Malika. Yaxshimisiz? Malika, bu bizning yangi qo'shnimiz Abrorov. Xolxo'ja. Assalom. Qani uyga marhamat. Qani. Abrorov. Aytingchi, sudda ko'rsatma berganingizda hech qanday yolg'on aralashmaganmi-da? Yo'q, yolg'on gapirishni menga nima kerak bor? Xafa bo'lmang, xafa bo'lmang. Shoshmang. Bizning ishimiz shunaqa. Gap shundaki, sud hukm chiqargandan keyin, kechirasizlar, o'tib ketsam maylimi? O'taqa. Sud hukm chiqargandan keyin Haydarov o'zini g'alati tuta boshladi. U doimo menda ayb yo'q, menda ayb yo'q deb takrorlayverdi va oxir oqibatda kamerasida o'zini osib qo'ydi. Odatda haqiqiy jinoyatchilar bunday qilishmaydi. Amaka, mana buni tekinga berishayotgan ekan. Olaveringmi? Olaver. Uyingga olib ketarsan. Xo'p. Bilasizmi, Abrorov? Nazarimda mendan nimanidir yashirishgan ko'rinadi. Tushunyapsizmi? Qani meni uyim kiraylik, hammasini bafurcha gaplashib olamiz. Kiravering. Malika, choy qo'yib yubor. Nima? Men hali mayda chuyda olishim kerak edi do'kondan. Uyda hech narsa yo'q. Shu yerdamiz, u gaplasharmiz. Mayli, o'zingiz bilasiz. Xolxo'ja aka? Qalaysiz aka? Amakimni tanisizmi? O'sha sudda tanishganmisiz? Ha. Demak, yerto'lada aytgan gaplaringiz ishlarim bor edi. Mayli, salomat bo'ling. Xolxo'ja. Gabay. Siz kechqurun uyga kirsangiz, gaplashib olishimiz kerak. Albatta. Agar ishdan kech qolmasam, kiraman. Albatta, uyga kiring, iltimos. Xo'p. Assalomu alaykum, Xolxo'ja aka. Ochilbek, yaxshimisiz? Men yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz? Men ham yaxshiman. Ochil. Hozir ham aka. Ko'risharmiz? Xo'p. Seni tushundingizmi? Ha, optaka. Ha, bir narsani so'ramoqchi edim. Anavi ish to'g'risida hech kimga gullab qo'ymaganmisiz? Yo'q-e. Men ishimni puxta qilaman, bilasiz-a? Bilaman, bilaman, optaka, bilaman. Agar birovga churq etsangiz, menga emas, o'zingizga qiyin bo'ladi. Tushunib turibman, optaka, hammasini tushunib turibman. O'zingizga o'zingiz dushman bo'lma demoqchisiz-da. To'g'ri aytdingiz. Xolxo'ja aka. Labay. Jiyanning biznes rejasi nima bo'ldi? O'zingiz hal qilib berarsiz, eshityapsizmi? Alo, Xolxo'ja aka. Alo. Thank you.
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xolxo'ja Mahmudovich, bugun soat 2 da majlisimiz bor. Bilasiz-a? Xolxo'ja Mahmudovich. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Majlisda bo'la olmasam kerak. Xolxo'ja aka. Malika, uyga kirsangiz bo'lardi. Qo'rqyapsizmi? Yo'q. Endi kech bo'lib qoldi. Siz bilan qolmoqchiman. Keyingi safar. Erim bilan oran ochiq qilishim kerak. Hammasini unga aytmoqchiman. Agar men aytmasam, Xolxo'ja aytadi. Chunki u ikkimizni oyna ortida ko'rgan. Malika! Endi sharmanda bo'lamiz. Malika! Qachongacha kutib yashayman? Malika! Nima? Hammasini oldinroq hal qilish kerak edi. Men ham odamman axir. Baxtli bo'lgim keladi meni ham. Men qo'rqyapman. Xolxo'ja! Xolxo'ja Abrorov, eshikni oching! Abrorov! Eshikni oching deyapman sizga! Abrorov, bilaman, uydasiz! Eshikni oching! Ha, eshikni ochsa, ichi! Eshikni oching dedim! Ishdan kelsam, Malika uyda yo'q. Soat 12 bo'ldi. Ha, sizga aytib ketmadimmi, qayoqqa ketganini? Yo, balki ochil. Nima ochil? Ochil? Ochil. Ochil allaqachon uyida. Uni soat 6 da qo'yib yuborganman. Ana kelib qoldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yerda nima qilyapsiz? Xavotir oldim. Seni so'rab qo'shnimizdan surishtirayotgandim. Balki bularga aytib ketgandirsan deb. Dugonamniki dedim. Qo'ng'iroq qo'ysang bo'lmasmidi? Ichkariga kir. A, Abrorov. Ha? Yaxshi yotib turing, hammasi joyida. Xo'p, siz ham yaxshi dam oling. Xo'p. Meni ogohlantirib qo'yishing kerak edi. Qayerda yuribsan? Dugonamnikida. Aldama. Siz bilan ajrashaman. Nima? Nima deding? Siz bilan ajrashaman. Hoziroq ketaman. Ishing joyidami? Joyida.
اون گلیم دن بر گلیم آتش میمین مخبو سیز گلند تردیس او که من قمار دن آبقا گنز چون سیز گترمش که چکم من بو مثل اول سمان تگم گم بولردم مینم یشش نخوخلی من خیات دن زفقان گیم کلده مینم آدم من آخر هممستن تویب گتدم قروب گتسن جانم گتگده هممست جانم گتگده سیز حتی فرزتلی بولشم گم رخصت برمگن سیز کریب یاد یاد سین چی کریب چایم هست باره بیاد که انددم سلام علیکم خان خوچه که یه علیکم السلام ماشین ازی کور توختدم اوش اسکی که تری خاگنمز اوترب یه اشلب نشان لمیمز من اکی اوکی اوپ خالدیک قچان قچان دوسیز ارتگه دمالش کنه سیز وقتیز بارم مایلی خیر دو ترمز دل خولم بار ها دل خولیز باردیو ها با هوا جایده بارمگنم گیم انچه بولده قلاغانو اچیب گلمز بولده بازار رو چهر میندن، دل خوله سیزدن، کمیز هم آلمن کمیز خورلی خلر کمیزده بابده، ارتلب کتمه هنده خب، ارتگه از آنده، اوزم کلیب سیزاب کتمن بابده خب مایله، کلشتیک کلشتیک ارتلب کتمه هم بومسه خب، خب حیات برمت بوسیم من اشون اقدام آلت تشکیره یخشی بولده ایتگنیز سیزی با خانه ازده دل خوالمگه چپ گلدگم بولدم او تی پلیده جایلشگه ماشین از تارت آلده من خال خوزه که البته تارت آلده فقط اوزم غریبه ماشینه که شنه قبه خانه بازی که بازه کلدیک خال خوجه که؟ ها؟ از زور رو بجای لاکه؟ یاختمه دیدیز که خایل من قره یورین گوزل جای لیکن خاچل بیک کلی بیرین کلی بیرین ها ها یار ا
Ochilbek. Qale. Manzarani qarang. Zo'rmi? Zo'r, zo'r. Bu yolachi. Bu yola ham qolishmaydi. Pastda kalavat bor, tushavering. Men narsalarni olib olay. Bo'ldi. To'xtaylı, to'xtaylı, men o'tirib olay. Tezgur. Shunaqa deng? Ha, xullas shunaqa bo'lgan. Ha. Olg'oz aka. Ha. Dala hovlini tanlagan odamga qoyil qolish kerak. Havoni qarang. Kayf. Ha. Bu yerda 10 kun dam olsangiz ancha dardlaringizdan xoli bo'lasiz. Bu yerlar tinch, osoyishta, shunaqa joylar. Men bir narsani o'ylab qoldim, Xolqo'ja aka. Xudo yarlag'igan odam ekansiz. Siz yerto'lada aytib bergan o'sha voqea gunohingizni Xudo o'zi kechiradi. Men kabobdan xabar olay. Namuncha qolib ketdingiz. Shu ana bu haliga abadiy va o'tkinchi narsalar uchun ichamiz. Abadiy va o'tkinchi. Nimaga o'tkinchi? Chunki o'tkinchi narsalar bo'lmasa, abadiy narsalarning qadriga umuman yetmagan bo'lardik. Mayli. Oling.
mana bu yeringiz moy bo'pti. Shu yerimmi? Mayli. Men ketdim. Qayoqqa? Borishim kerak. Bu qimizchi? Shoshmang, men o'zim sizni kuzatib qo'yaman. Shoshmang. Ochilbek, ana amincha shoshmasangiz. Ishim bor edi, ketmasam bo'lmaydi. Ha? Yaxshi boring bo'lmasa. Mayli. Omon bo'ling. Xayr. Yaxshi yetib oling. Qo'lg'o'ja! Sezgandim, ha, sezgandim! Maraz! Dada, yaxshi misiz? Qizalog'im. Men... Bilasanmi, men... Dada, men sizni juda ham sog'indim. Ona qasam. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Men senga va'da beraman. Sen baxtli bo'lasan. Gapimga ishonaver. Ishon. Maktabga kech qolmadingmi, qizim? Kech qoldim. Yo'q, maktabdan kech qolish yo'q, qizim. Bora qol, bor. Xavotir olmang, ikkinchi darsga yetib boraman. Yaxshi, bora qol. Dada, darslarimdan keyin to'g'ri oldingizga kelaman, maylimmi? Mayli, qizim. Marhamat. Shoshmang, men qarashib olaman. Ehtiyot bo'ling.